Arma Medical shifoxona klinikasiga kelganimda 10 kun bo'ldi. Mana orqalarim og'rib keluvdim, hozir ancha yengilman. Qizlar yaxshi qarashdi, qizlar hammasi eslik, hammasi abjil, chiroyli, muomalalari yaxshi, yaxshi qarashdi. Mana hozir ancha yaxshiman, yengilman. Mana bugun 10-kun, oxirgi anavi davolanishimni o'tkazib ketyapman. Ahvolim juda yaxshi. Qizlarga kattakon rahmat, qo'llari dard ko'rmasin, hammasini oilalariga, bolalariga huzurni ko'rsin hammasi. Mana turmushga chiqmay, qizlar chiroyli turmushlarga chiqsin, esli aqlli yigitlar to'ylar bo'lsin, to'ylar aytsin, men nasib bo'lsa. Shunaqa bo'lsin. Sog' bo'lsin, yaxshi yaxshi farzandlarini umrini, rizqini bersin, yaxshi huzurni ko'rsin shularga. Sog' bo'linglar. Doktorga ham kattakon rahmat. Sog' bo'linglar hammalaring, qo'llaring dard ko'rmasin.